Osmondagi eng buyuk sir endi yanada jumboqliroq bo'lib qoldi. Garvardning yetakchi olimlaridan biri bu obyekt yadroviy qurilmaga ega kosmik kema deb ta'kidlamoqda. 3i Atlas kometasi nimanidir yashirayotgani aniq. Teleskoplarimiz bu chuqur fazodan kelayotgan mehmonni birinchi marta qayd etganlarida rasmiy berilgan ma'lumotlar oddiy edi. Bu oddiygina 3-chi Interstellar kometasi edi. Ma'lumot berib o'taman. Interstellar so'zi ingliz tilidan yulduzlar aro degan ma'noni bildiradi. Ammo oxirgi ma'lumotlar umuman boshqacha kartinani chizmoqda. Ba'zilari uni o'zga sayyoraliklarning kemasi deb ta'kidlamoqda. Xo'p, bunday bo'lish ehtimolligi qancha? Va olimlarda ehtimollik shkalasi mavjud. Bunda 0 tabiiy yaralgan obyektni anglatadi. 10 insoniyat uchun potensial xavf tug'diradigan texnologik obyektni anglatadi. Hozirda bu obyektning o'lchami kattalashmoqda. Uning komasi shunchalik tez kengaymoqdaki, u yaqin orada Quyosh sistemasidagi eng katta jismlardan biriga aylanishi mumkin. U kometalarga xos bo'lgan barcha qoidalarni buzmoqda. Olimlar esa jiddiy shok holatida. Bu nima ekanini, nima qilib yurganini tushunishga urinmoqda. Ammo ko'pchilik ilk kunlarda uning trayektoriyasi naqadar g'alati bo'lganini payqamadi. U bizning Quyosh atrofida boshqa jismlarga o'xshab aylanmadi. Uning trayektoriyasi giperbolik keskin, yopilmagan egri chiziq shaklida. Bu uning o'rganilmagan yulduzlar aro chuqurliklardan kelganini isbotlaydi. Astronomlar hisob-kitoblarni amalga oshirishdi va mana sizga hech kim aytmaydigan haqiqat. Bunday hodisa qanchalik kam uchraydi? Millionlab yoki milliardlab yillar davomida boshqa yulduzlar sistemasidan uchib kelgan bir obyektni ko'rish bu dunyodagi barcha plyajlardagi shuncha qum donalari ichidan kerakli bir donasini izlash bilan barobar. Dastlabki taxminlarda bu kichik hech narsasi bilan ajralib turmaydigan bir necha mil kenglikdagi obyekt deb o'yladilar. Albatta bu qiziqarli obyekt edi. Lekin uni faqatgina yana bitta sal o'zgacharoq kometa sifatida yozib qo'yishdi. U bizning yulduzlararo kashfiyotlarimiz ro'yxatidagi 3-chi obyekt edi. Ammo hamma narsa ko'ringanidek emas edi. Dunyo bo'ylab observatoriyalar 3i Atlasga o'zlarining kuchli diqqatlarini qaratganida olinayotgan ma'lumotlar g'alati ko'rinishni boshladi. Uning yorqinligi bir tegis emas edi. U ba'zan birdan porlagandek porlab, keyin yana xiralasha boshlardi. U soatiga 10,000 mildan ortiq ajoyib tezlik bilan harakat qilib, Quyosh atrofida aylanishi va keyin bo'shliqqa chiqib ketishi uchun belgilangan trayektoriyada harakatlanayotgan edi. Bu trayektoriyada orqaga qaytish yo'li yo'q. Olimlar uni dumaloq muz koptok deb hisoblagandi. Quyoshga yaqinlashgani sari qizib, erib ketadi deb o'ylagandi. Ular osmondagi hamma qoidalarni bilamiz deb o'ylashdi. Muz jismning Quyoshga yaqinlashishi, muzning gazga aylanib, chiroyli taxminiy dum hosil qilishi. Yumshoq qilib aytganda, ular faqatgina Atlasni yana bir oddiy kometaligiga ishonishar edi. Lekin olinayotgan ma'lumotlar oqimi esa yaqin orada fojiali haqiqatni oshkor qilishi kerak edi. 3i Atlas Quyosh sistemasining ichki qismi tomon harakatni davom ettirar ekan, astronomlarni monitorlarga og'izlarini ochgancha tikilib qolishiga majbur qiladigan voqea yuz bera boshladi. Obyekt yorqinlashmoqda edi. Asta-sekinlik bilan emas, hayratlantiradigan darajada birdaniga yorqinlashdi. Astronomiya olamida yorqinlik obyektning hajmi va faoliyatining bevosita ko'rsatkichi hisoblanadi. Kometa qizganida muz va chang uning sirtidan ajraladi. Uning atrofida keng bulut, koma hosil bo'ladi. Aynan shu koma Quyosh nurini tutib, kometaning osmonda porlab turgan sharlar ko'rinishida bo'lishiga sabab bo'ladi. Odatiy hollarda bu jarayon asta-sekinlik bilan kechadi. Lekin 3i Atlasda bu hodisa portlashga o'xshab tez bo'ldi. 1-2 hafta ichida uning komasi geometrik progressiya bilan kengayishni boshladi. Raqamlar shunchalik ekstremal ediki, boshida olimlar uskunalar nosoz deb o'ylashdi. Avvaliga kichik shahar hajmidagi yadro deb o'ylashgan narsa endi misli ko'rilmagan kattalikdagi gaz va chang bulutlari bilan o'ralgan edi.
Birinchi hayratlanarli o'lchov shuni ko'rsatdiki, komaning diametri 400 ming mildan oshgan edi. Bu bizning quyosh hajmining yarmidan ko'proq. Hajmni tasavvur qilishingiz uchun bu obyektning bulutlari orasida Yupiter sayyorasi sig'ishi va yana ozgina joy ham qolishi mumkin. Bu endi oddiy kometa emas. Bu chinakam kosmik monstr edi. Ko'pchilik astronomik hodisalarga qiziqadi, lekin bu butunlay boshqa holat edi. Bu nafaqat go'zal yorug'lik shousi edi. Bu tasavvur qilish qiyin o'lchamlardagi kuch namoyishi edi. 3i Atlas tomonidan chiqarilayotgan modda va vazn yo'qotishi hajmi oddiy kometadan minglab marta tezroq va kattaroq edi. Hubble teleskopi obyektni yaxshiroq va aniqroq bog'lash uchun sozlandi va yuborgan suratlari esa sirlarni yanada chuqurlashtirdi. Koma bir tegis bulut emas edi. Yorqin nur ichida yashiringan yadrodan oqimlar va katta kuch bilan otilib chiqayotgan gaz va changning turbulent bo'roni edi. Aytishlaricha, bunday katta koma hosil qilish uchun kometa misli ko'rilmagan darajada ko'p chuchang muzlarga ega bo'lishi kerak. Ammo bizning quyosh sistemamizdagi muzga boy kometalar ham bunday harakat qilmaydi. 3i Atlas o'zini xuddi butunlay boshqacha moddadan yasalgan portlovchi moddaga boy obyektdek tutayapti. Uning komasining hayratlanarli darajada o'sishi esa shuni anglatadiki, yadroning dastlabki o'lchamlari endi mutlaqo ahamiyatsiz bo'lib qoldi. Markazidagi qattiq tananing haqiqiy o'lchami taxminlardan 10 yoki hatto 20 barobar ko'proq bo'lishi mumkin edi. Ilmiy jamiyat Kusto kabi hayratda qoldi. Chunki har bir yangi o'lchov obyektni tabiiy paydo bo'lgan jism emas, balki kosmos anomaliyasiga o'xshatishga yanada yaqinlashtiradi. Bu aqlga sig'maydigan o'sish obyektning g'alati ko'rinishining faqat boshlanishi edi. Bunday katta hajmda kengaygan 3i Atlasning komasiga qarab, astronomlar shunday xulosaga kelishdi. U tez orada o'zini yo'q qiladi. Tushunyapsizmi? Bunday holat odatda kometa uchun o'lim hukmi hisoblanadi. 2020-yilda yana bir Atlas nomli kometa shunday tarzda portlab ketgan edi. Haftalar davomida uchib yurar ekan, u 10 yillikning eng mashhur hodisasi bo'lishi aytilgan edi. Ammo quyoshga yaqinlasha boshlagach, kuchli gaz chiqishi ichkaridan portlashlar zanjirini keltirib chiqardi va uni ichkaridan portlatib yubordi. U chang va mayda jismlardan iborat bulutga aylanib qoldi. Hamma 3i Atlasni ham aynan shunday taqdir kutmoqda deyishgan edi. Dunyo bo'ylab teleskoplar nazarlarini Atlasga qaratib, uning portlashini kutayotgan edi. Modellar aniq edi. Shunchalik ko'p miqdorda moddalarni chiqarayotgan obyekt barqaror yadroga ega bo'lmasligi kerak. Bu to'xtovsiz zilzilalar vaqtida o'zini saqlab qolishga urinayotgan katta binoga o'xshaydi. Muzlarning bug'lanib ketishi natijasida yadroning ichida ortib borayotgan bosim uni millionlab bo'laklarga parchalashi kerak edi. Kunlar haftalarga aylandi. Astronomik jamiyat nafaslarini ushlab turishdi. Har yangi surat ehtiyotkorlik bilan tekshirilardi. Parchalanish belgilari hali ham yo'q edi. Avval bitta nur ko'ringan joyda endi bir nechtasi paydo bo'lgan edi. Kutilgan portlash yuz bermadi. Barcha kuzatuvchilarni mutloq hayratda qoldirib, 3i Atlas bardosh berdi. U shunday o'ta shiddatli, o'zini o'zi yo'q qiladigan bo'ronga dosh berdi va o'z yo'lini davom ettirdi. O'zining dahshatli komasini saqlab qoldi. Ko'pchilik bu omon qolishning oqibatlarini e'tiborsiz qoldirdi. Bu shuni anglatadiki, Atlasning bo'ron markazidagi yadrosi boshqa kometalarnikiga o'xshab muz va shag'al massasidan iborat emas edi. U juda zich, juda qattiq va tuzilishi mustahkam bo'lgan yadroga ega. Yadro uni kosmik changga aylantirishga qodir bo'lgan kuchlarga bardosh berdi. U juda ham mustahkam edi. Endi savol u qachon parchalanadi emas, balki jin ursin, u o'zi nimadan yasalgan degan savolga aylandi. Kosmik teleskop James Webb uchun bu savolga javob topish topshirildi. Komadan o'tgan nurni tahlil qilish orqali Webb obyektdan chiqqan moddalarning kimyoviy izlarini aniqlashi mumkin edi. Natijalar esa jamoatga yana bir zarba berdi. Obyektda katta miqdorda muzlagan karbonat angidrid gazi bor edi.
lekin suv muzlari hayratlanarli darajada kam edi. Ko'pchilik kometalarning asosiy komponenti aynan suv muzlari bo'ladi. Bu yerda esa umuman teskarisi edi. Tahlillar natijasida spektrograflar murakkab organik birikmalar va u yerda bo'lishi kutilmagan og'ir elementlarning noodatiy izlarini qayd etdilar. Bu obyekt oddiy changli muzdan yasalgan jism emas edi. U murakkab kimyoviy zavod edi va uning yadrosida bu hamma narsani birga ushlab turishga qodir bo'lgan kuch bor edi. So'ngra obyekt fizika qonunlariga qarshi keladigan narsalarni amalga oshira boshladi. Hamma bilsa kerak, Quyosh kometaning bir tomonini qizdirishi natijasida gaz va chang ajralib chiqadi. Bu chang va gazlar obyektning orqa tarafiga qaray yo'naladi. Natijada biz osmonda dumga ega yonib borayotgan kometani ko'ramiz. Dum har doim Quyoshdan qochadi. Shu sababli Hubble teleskopidan 3i Atlasning uzoq ekspozitsiya bilan olingan birinchi aniq suratlari kelganida olimlar jim bo'lib qolishdi. Tasvirlarni inkor etib bo'lmas edi. U yerda kutilganidek Quyoshdan qochayotgan zaif dum ko'ringani bilan yana bir narsa bor edi. Obyektning old tomonidan bir tarafga qaratilgan nur ko'rindi. Bu nur obyekt yo'nalishiga qaratilgan edi. Bu aniq dum emas. Bu avtomobilnikiga o'xshab yo'lni yoritib turgan faraga o'xshar edi. Tabiatda bunday jamlangan va bir tarafga qaratilgan nur bo'lmasligi kerak edi. Bu oddiy gaz oqimi emas. Nur uyg'un deyarli projektor nuriga o'xshab kosmos zulmatini kesib o'tar edi. Bu shunchalik noodatiy xususiyat ediki, dastlabki hisobotlar asbob-uskunalar xatoliklari yoki raqamli artefaktlar sifatida rad etilgan edi. Ammo observatoriyalardan buni tasdiqlovchi ma'lumotlar kela boshlagani sari yurakni muzlatadigan natija kelib chiqayotgan edi. Aynan shu yerdan boshlab hikoya ilmiy jumboqdan ancha chuqur narsaga aylanadi. Mashhur fizik Avi Loev jamiyatga birinchilardan bo'lib rasmiy turda Oumuamuni sun'iy yasalgan zond deb atagan edi. Uning tasdiqlashicha, tabiatda kometa singari obyektlar old tomonidan bir tarafga qaratilgan va fokuslangan nur chiqarishi mumkin emas. Bunday nurni yaratish uchun zarur bo'lgan energiya va fokuslash mexanizmi tabiatda uchramaydi. U aqlni lol qoldiruvchi ehtimolni taklif qildi. 3i Atlas aslo kometa bo'lmasa-chi? Bu ilg'ori texnologiyalar namunasi bo'lsa-chi? Balki bu avtomatik zond tomonidan yulduz sistemasidan o'tish kursini belgilash uchun ishlatiladigan navigatsion nur bo'lsa-chi? Yoki ehtimol o'z kelib chiqish nuqtasiga signal yuboradigan aloqa lazeri bo'lsa-chi? Ba'zilar hatto shuni taxmin qilishdiki, bu biz faqat orzu qilishimiz mumkin bo'lgan yorug'lik yelkan dvigatelining bir turi bo'lishi mumkin. U o'z yo'nalishini to'g'irlash uchun nurdan foydalanadi. Obyektning g'ayrioddiy trayektoriyasi, noodatiy burilish va harakatlari bilan ham oddiy kometaga o'xshash bo'lsa-da, vaqt o'tgani sari dvigatel yordamida harakatlanadigan kosmik kemaga ko'proq o'xshashni boshlagandi. G'oya hayratlanarli edi, ammo vizual dalillarni inkor etib bo'lmasdi. Faralarga ega kometa bu kometa emas, bu butunlay boshqa narsa edi. Hayratlanish faqat nurga ega bo'lishida emas, balki uning barqarorligi bilan ham bog'liq edi. U kuchaymaydi ham, zaiflashmaydi ham. Bu yo'lni ko'rsatuvchi doimiy barqaror yorug'lik edi. Keyingi sodir bo'ladigan voqea esa hammani lol qoldiradi. Go'yo 3i Atlas haqidagi bu g'aroyib hikoyada hayratlanarli burilishlar va bosh aylantiruvchi lahzalar yetarli bo'lmaganidek, uning finali hammasidan ham sirliroq va shov-shuvli bo'lishi va'da qilinyapti. Bu kosmik jumboq har bir ilmiy tushuntirishga qarshi chiqqan obyekt endi o'zining nimaligini ko'rsatadigan nuqtaga qarab harakatlanmoqda. U Quyoshga eng yaqin nuqtasiga, astronomlar perigeliy deb ataydigan joyga yaqinlashmoqda. Tasavvur qiling, bu haqiqiy kosmik sinov, olovli imtihon. Aynan shu yerda Quyoshning qahrli issiqligi va ezuvchi tortish kuchi juda yuqori bo'ladi. Bu chidamlikning eng oliy sinovi, maksimal drama lahzasi. Har qanday oddiy kometa bu bosimga bardosh bera olmay changga aylanadi va o'zining haqiqiy tabiatini namoyon etadi.
Bu shunday onki, Yerda har bir teleskop va orbitadagi har bir sun'iy yo'ldosh lazer kabi fokuslanib har bir tafsilotni qayd etishi kerak. Ammo aynan eng muhim joyiga kelganda biz hech narsa ko'ra olmaymiz. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bu ulkan kosmik muvaffaqiyatsizlik yoki ehtimol mukammal strategik rejaning natijasi bo'lishi mumkin. Sababi 3i Atlas Quyoshning yonidan eng yaqin nuqtada eng muhim uchib o'tishini Yerdan butunlay qarama-qarshi tomonda amalga oshiradi. Obyekt va Yer o'rtasida Quyosh turgan bo'ladi. Bir necha haftalar davomida u Quyoshning o'tkir nurlari ostida butunlay Yerdan yashiringan bo'ladi. Bu davrni olimlar birlashish deb ataydilar. Bu nimani anglatishini o'ylab ko'ring. Hali ham o'sishda davom etayotgan, g'ayrioddiy, oldinga yo'naltirilgan nur tarqatayotgan anomaliya bo'lgan Atlas ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan ko'r zonaga kiradi va u boshqa tomondan paydo bo'lganida biz uning nimaga aylanganini mutlaqo bila olmaymiz. Bu to'liq ko'rlik davri. Bu maksimal intrigaga to'la savol belgisi. Butun Quyosh tizimi ustida osilib turgan sir. Bu obyekt uning ortidan hech kim kuzatmayotganini aniq bilganidan keyin nima qiladi? Ilmiy jamoa uchun bu nihoyatda tushkun lahza. 10 yillik tadqiqotlar va milliardlab dollar sarflangan texnologiyalar foydasiz bo'lib qoladi. Bu obyektni oddiy kometadan ancha ulug'roq narsa deb hisoblovchilar uchun bu lahza eng chuqur va yurakni muzlatuvchi shubha onidir. Ko'pchilik shuni e'tibordan chetda qoldiradi. Quyoshga yaqin uchib o'tish bu nafaqat xavf, balki imkoniyat hamdir. Bu gravitatsion manevr uchun mukammal vaqt, ya'ni yo'nalish va tezlikni keskin o'zgartirish mumkin bo'lgan nuqta. Texnologik jihatdan rivojlangan zond Quyoshning ulkan tortish kuchidan foydalangan holda burilish qilishi, o'zining aql bovar qilmas yulduzlar aro tezligini kamaytirishi yoki hatto trayektoriyasini o'zgartirib Quyosh tizimida barqaror orbitaga chiqib ketishi ham mumkin. Bu o'yin natijasini o'zgartiruvchi muhim manevr aynan obyekt to'liq va mutlaqo ko'zdan yashiringan paytda sodir bo'lishi, yumshoq qilib aytganda, hayratlanarli tasodif yoki uning rejasining bir qismi. Nima deb o'ylaysiz? 3i Atlas tabiat mo'jizasimi yoki ataylab bizga jo'natilgan xabarmi? Sizningcha u Quyosh nurlarining narigi tomonidan chiqqan paytida nima bo'ladi? Fikringizni kommentariyaga yozib keting va albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.